jannatni ne'matlari haqida alloh taolo aytadiki ularga jannatda tillodan bo'lgan katta katta laglilarda ovqatlar aylantirib yuriladi ya'ni ularni oralarida xizmat khismet jannatni xizmatchilari ular huriinlarmi yoki farishtalarmi yoki vildonlarmi yoki tovoqlarni o'zi aylanib yuradimi olloh biladi uni kayfiyatini har qalay xabarda aytilyaptiki mana shu tovoqli tillodan bo'lgan tovoq bu sihaf degani sahaui de jami uh, katta bir mana shu masalan hozir bizni nimamizda holatimizda qaraganda biz lug'atimizda mana shu kenglilikdagi nimani uh, sah sahfa katta uh, ya'ni yapaloq bo'lgan osh tuziladigan lahli borku o'shani aytar ekan shunaqangi uh, lahlilarda -le tillodan bo'lgan lavlilar uni ustida endi taomlar uni ustidagi ne'matlarni endi uh, allohni ziyofat hovlisi bo'lgandan keyin tasavvur qilib ko'ring ular bir yeb tugab qoladigan yoki uh, bir joyga borsangiz bir sotiladigan uni olishga pulingiz bo'lmaydigan narsa emas bu yoki ta'mi insonga yoqmaydigan biri yoqsa biri yoqmaydigan insonni bir ovqatlar masalan insonni uh, oshqozoniga to'g'ri kelmaydi -me masalan tabiatiga to'g'ri kelmaydi jannatdagi uh, ne'matlar unaqa emas jannatni ne'matlari mutlaqo alloh taoloni ziyofat hovlisi ularga tillodan bo'lgan shunday lahlilar e, va akvab ko'p ko'p degani suv ichadigan bunay e, su ko'zachada uni baldog'i yo'q o'shani ko'p deyilar dig ekan arab tilida haligi e, obdastalarda bizda bir tomonda ushlaydigan nimasi bo'ladi ibriq deydi uni hozir bu yerdagi ko'p degani bunday ya'ni hamma tomondan ushlab ichsa bo'ladigan ko'zachalar tabiiyki uni ichidagi ichadigan sharoblari alloh subhanava taoloni taqvodor bandalariga hozirlab qo'ygan ne'matlar mana shular jannatda aylantirib yuriladi va yana xursandchiligi vafia unda odam nimani xohlasa o'sha bo'ladi va antum fiha va yana xursandchilik sizlar mana shu joydan chiqmaysizlar mangu qolasizlar degan bu ya'ni jannatni eng katta ne'matlaridan biri bu ya'ni nima xohlasang bo'ladi xayolingizga nima keltirsangiz nimaki yaxshilikql yaxshi bir narsani istang alloh taolo uni sizga muhayo qilib berar ekan bir kishi shu oyatni eshitganda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan ekan ey rasululloh men otni yaxshi ko'raman ot bo'ladimi jannatda deganda rasululloh aytgan ekanlarki agar sen yoqut qizil yoqutdan bo'lgan bir otni xohlasang o'sha ot seni kelib seni mindirib butun jannatda xohlagan joyingga sayr qilib uchirib olib yuradi degan ekanlar boshqa bir arobiy bu gapni eshitib ey rasululloh men tuyani yaxshi ko'raman jannatda tuya bo'ladimi deganlarida rasululloh mana shu oyatni o'qigan ekanlar jannatga kirgan odam nima istasa o'sha narsa bo'ladi lahum ma fiha va yoki boshqa oyatda lahum ma fiha mazid nima xohlasalar bo'ladi va bizni oldimizda yana ziyodasi bor degan alloh taolo u ziyodasi alloh subhanava taoloni jamolini ko'rish bu oyatda odamni nafsi nimani tusasa shu bo'ladi alloh taolo insonni shunaqangi bir e, ichida nafs bilan yaratdi bu nafs masalan e, yomonlikka buyuruvchi deymiz insonga shu e, yomonliklarga insonni intiltirib masalan harom yeydi yoki lazzatlarni e, ortidan tushib masalan o'g'irlik qiluvchi ham nafs balosiga giriftor bo'lgan pora olgan odam ham shu nafsi deb shunga nafsidan osiladida insondagi mana shu nafs imtihon uchun alloh taolo bu bergan nafs qiyomat kunida bu ne'mat bo'ladiki o'sha nafsi tusagan narsani yeyishi ko'rishi o'sha ishlarni qilishi insonga bir rohat beradi uh, illar deydimi u yerda ichadigan narsalar deydimi yeydigan narsalar deydimi jihozlar deysizmi xayoliga kelgan kelgan narsalar ya'ni bu dunyoni ne'matini inson bir tasavvur qilib qarasa bir ko'zga chiroyli ko'ringan bilan lekin juda ham mashaqqat ustiga qurilganligini ko'rasiz hattoki podshoh bo'lsa ham juda ham qimmatbaho bir ipaklar ustida yotgan bo'lsa ham shu yotgan joyida inson uh, terlab uxlasa uh, ter bosib umuman ovqat okay, yesa oshqozonni uh, uh, hal qilmay ya'ni bu ne'matni ustidan mashaqqat kelaveradi ne'mat ustidan mashaqqat keyin ba'zan bir odam o'ylab qoladiki uh, bu dunyoda ne'matni kamligi o'zi ne'mat ekanmikan ya'ni bir birdagina ovqat yesa bir, bir chekkaginada kulbasi bo'lsa o'sha kulbada o'tirgan odamga u taxtda o'tirgan podsholar ham bir vaqti kelganda havas qiladi eh qani mana shu odamday bo'lsamidim men ham chunki rohat topolmagan bo'lmasa u joyda o'tirishga odam rozi bo'lmaydi nima bo'lsa ham inson harakat qilib bir hayotini bir yaxshilashga harakat qiladi kim bo'lsa ham lekin o'sha yaxshilikni orqasida qarasangiz bir qiyinchilik juda ham qiyinchilikni nimasi bilan erishadi erishgan narsaga masalan inson taxtga erishadimi yoki bir boylikka şey erishadimi juda katta qiyinchilik evaziga erishadi va o'sha narsaga erishgan paytda juda katta mashaqqatni bo'yniga ildirib olganligini ko'radi odam bu yoqda u narsalarga erishmagan odam ha bular maza qilib yuribdi boylar maza qilib yuribdi taxtda o'tirganlar mansabda yurganlar juda ham maza qilib yashayapti deb o'ylaydi bu haqiqat bo'lgan narsa bu buni erishgan odamlar biladi ko'rgan odamlar biladi podshohlarni o'zlari aytadi bu narsalar mana kitoblarda yozilgan biz buni ishonch bilan aytamiz chunki qur'on sunna bu narsalarni ochiq oydin bayon qilgan dunyo hayoti mana shunaqangi bir odamni uh, qiynaydigan narsalar bilan o'ralgan bila uh, ekan jannatda bo'lsa nafs nimani tusasa shu narsa bo'ladi nimani xohlasa o'sha narsa bo'ladi buni o'ylab ko'ring agar bir tasavvur qilib ko'ring jannatga kirdingiz alloh taolo aytdiki bandalarim kiringlar sizlar va ahli ayollaring birga jannatga kiringlar unda nimani tusasanglar o'sha bo'ladi va sizlar jannatda mangu qolasizlar yana xursandchiligi shu yerda mangu qolasizlar deb masalan inson qancha umr bo'yi yig'inib bir joylarga dam olishga boradi qimmatbaho гостиницаlarda mehmonxonalarni ijaraga olib o'sha yerga kirgandan keyin kiring mana deb butun yaxshilik bilan kutib olib uh, mana ovqatlar butun xizmatlar hamma narsa yaxshi qilingan bir masalan mehmonxonalar bo'ladiku ana o'shanda ham vaqtingiz tugagandan keyin soat o'n ikkigacha chiqib ketishing kerak deydi agar chiqib ketmasangiz sizga yana pul to'lashingiz kerak o'ziku to'lagan pulni bir umr odam yig'inib bir narsalar qilib turib topib kelganini bir haftada sovurib o'sha keyin buyog'i rohat ham buyog'i hammasi rohatligicha yo'q bo'lib ketib chiqqan chiqimlarga odam asabi buzilib ba'zan o'sha dam olgani borganlarda eshitasizki xotini uh, bilan dam olgani borib jig'i biyron bo'lib butun asablar buzilgan bo'lib qaytib kelganligini uh, yana dam olgani borgan dam olgani borib kelgandan keyin dam olish kerak bo'ladi yana odam bu hayot mana shunga qurilgan agar tasavvur qiling hamma ne'mat bo'lgan taqdirda ham butun hamma tomondan ne'mat mayli tegin deng hamma narsa tegin uh, siz ishlating yeng iching lekin mangu qolmaydi ya'ni inson qariydi hech bo'lmasa inson qariydi podshoh bo'lgan odamlarni ham ko'rsangiz bir narsa qilib podshohlikka taxtga erishaman deganda de, o'zi yoshi oltmish tagiga borib oltmishdan oshgan bo'ladi qancha yashaydi keyin u nima bilan rohatlanadi e, va mayli sog'ligi ham yaxshi bo'lsin rohatlansin ham deng lekin qancha vaqt rohatlanadi ozroq vaqtdan keyin bu odam qarasa badani o'zi e, buyog'i bu yog'i to'xtashni boshlaydi quloq yaxshi eshitmaydi miya charchaydi yurak boshqacha urushni boshlaydi e, buyog'i qand kasali buyog'i давleniyя deydi boshqa deydi qarasa butun e, badanlari qarib ozroq vaqtdan keyin yetmishga kiradi yana ozroq vaqtdan keyin olloh umr bersa saksonga kiradi saksonga kirgandan keyin nima qoladi insonni badanida nimasi qoladi hayotda nimasi bilan rohatlanadi bunday qarasangiz va ana shunday paytda ham agar olloh agar inson qalbiga ma'rifat bergan bo'lsa iymon bilan ma'rifat bilan bu odam dunyoda ham shunday rohat qilib yashashi mumkin lekin mangu qolmaydi bu dunyoni hammasi mana shunday borib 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 tugaydi bu biz ko'rib turgan ko'zimiz bilan ko'rib turgan kuzatib turgan haqiqatlar hech kim bu narsani inkor qilolmaydi jannatni ne'mati bo'layotgan bo'lsa qarang xohlagan narsa bo'ladi va antum fiha xolidun va sizlar unda mangu qolasizlar deyapti alloh taolo bu juda ham katta va katta bir alloh taoloni bir ne'mat hovlisiki unda mangu qolishi inson chiqmasligi bu ahli sunna va jamoa aqidasiki uh, jannatni davomiy bo'lishi butun ya'ni vaqtlar o'taveradi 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 jannat tugamaydi inson qarimaydi jannatda qarish degan narsa yo'q jannatda kasal bo'lish degan narsa bo'lmaydi qarish degan narsa bo'lmaydi xafa bo'lish degan narsa bo'lmaydi qo'rquv hech qanaqangi bir uh, insonni rohatini buzadigan insonga bir g'am beradigan hech narsa bo'lmaydi bu ne'matni e, kim istamaydi qaysi aqlli odam o'sha ne'matni istamaydi ana shu ne'matga erishish uchun endi aqlli odam o'z uz o'zidan savol beradimi nima qilay men mana shu jannatga erishishim uchun shu ne'matga erishish uchun nima qilishim kerak aynan shu savolni sahobalar kelib rasulullohdan so'rashgan ey rasululloh bitta amalni qiling agar o'shani e, ayting menga eng afzal amalni o'shani <muchan> qilsa men jannatga kirib ketayin rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni holatiga qarab turib yaxshi amallarini ko'rsatardilar namoz vaqtida o'qi derdilar biriga jihod qil derdilar biriga ota onangga yaxshilik qil biriga haj umrani doim qilib yurgin deganlar ya'ni odamiga qarab holatiga qarab solih amallarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rsatganlar va antum fiha sizlar jannatda mangu qolasizlar deyapti